Assalomu alaykum aziz mijozlarimiz. Men kichkinadan navbatdagi Cobalt avtomobilini tayyor qilib, o'z egalariga topshiryapmiz. Inshaalloh kechiktir bu Cobaltimiz. Qilingan ishlarni bir-bir abzor qilib beramiz. Malibu 2 rul original o'rnatib berildi. Hop, rulimizda cruise control bor, polni pat kulchini qilingan, orqa lepistoklar ikkita knopka, dalni signallangan, o'rtada signal bor, Malibu signal o'rnatilgan. Bu yog'i TSC 3 monitor o'rnatib, rulni ulab berganmiz. Multimedialari bo'lni ishlaydigan qilingan. Hamda podsvetkasi salonimizga mos belizoy rangda qilib berganmiz. Original Malibu rul qora rangda. Undan keyin Malibu 2 bar o'rnatib berganmiz. Original premier komplektatsiyada. Barra ham podsvetkalari belizoy qilingan, bo'lni hamma detallari bilan premier chek bor, bespoil zaryadka, elektron o'chirish tormoz bor, paranda yozuvlarimiz yuradi, muammosiz ishlaydi. Xo'p, 3ta knopkali bar, o'rtasiga bagaj ochishni ular ishlatib qo'yganmiz. Hamda yana ahamiyat berasizlar, polni salon akuprint qilingan, shuni komplektda bar ustiga qismini ham akuprint qilib qo'yganmiz. Matri mana shunday teksturada sholigini akuprint qilib berganmiz. Xo'p, polni salon akuprintimiz bor, mana ko'rasizlar. Monitor ramkalari, pechkaning ramkasi, tarpetka polni, obshivkadagi detallari, mana stiklo podyomniklar ramkasi, uchkan atrofi, difuzor, hammasi xullas akuprint bo'lgan, polni salon matbi akuprint qilib berganmiz mana shunaqa. Rul, bar, akuprint hammasi Katchisinni original narsalar. Tez CC 3 monitorimizni o'rnatib qo'yganmiz. Bu ham mushni ishlaydi. Pamyati to'g'riga 64 GB. Xo'p, Lenovo video registratori o'rnatib berganmiz. Antiradar 7700 o'rnatib qo'yganmiz Neoline brendi ostida. Signalizatsiya o'rnatmadi, o'zlarini pultiga avtozapuska qilib berdi, o'zining pultidan zavod qiladigan qilib berganmiz. Hamda bu avtomobilimiz polni shumizolyatsiya bo'lgan, premium klassda hamma detallari bilan shunga qilib qo'yganmiz va ko'rasizlar, shunchagina ham karpet qildirdi bo'lganmiz. Nasoyan tiqillamaydigan qilib. Xo'p, undan tashqari yana katta ishi salon tyumli mana shunaqa turishi. Men 50 talik plyonkada mana shunaqa salon tyumli turishi uchun patolog stoykalari, ko'rasizlar, polni patolog'dan qora qilib berganmiz. Shu Equinox materialidan bo'lgan, bu ham anu kachchini narsa, quyoshda qizarib, bo'zarib yomon bo'lib ketmaydi. Mana kazirovlari bilan komplekt qilingan. Mana plafonlar detallari qora rangi bo'yab berilgan. Mana ular hammasi. Mana ular ham dajma material qilingan. Xullas, bu avtomobilimiz tayyor holatda. Qilingan ishlar qo'ldan kelgancha obzor qilib berdik. Mayda ishlar ko'p, brizgavik, salon chiroq, bir narsalar ham bor. Ilanja sana bo'lish shart emas. Endi bir keyin kelganlarida o'kamloq xudo xolisa boshqa xizmatlari bo'lsa qilib beramiz. Cardinal brendi ostida to'qima chexollarni taqib qo'yganmiz. Pulik ham sol beriladi oxirida. Maksimni kuzatib boringlar. Narxlariga telefon orqali murojaat qilsanglar to'xtalib o'tamiz. Bizdan kuzatib boringlar, bizdan uzoqlashmanglar. Tabarruk, rahmat.